Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. YouTube gift konkursi qachon boshlanadi? Qachon biz mashina yutib olamiz degan kommentariyalar juda ham ko'p. Demak, birinchi etapimizni boshladik. Ochiq deb e'lon qilaman. Ro'parosi 3 kundan keyin telefonning egasini aniqlaymiz. Telefonni yutib olish uchun nima qilishingiz kerak? Buning shartlari juda ham oson. Kanalimga kirasizlar, qaranglar. Rahmonov Rustam kanaliga kirasizlar, YouTube'dagi kanalimga. Tepasida kanali degan joy bor, o'tkazasizlar. Mana kanali degan tugmachani bosasizlar. Bu yerda do'stlar 51 ta sponsor bor, 51 ta kanal. Yosh kanallar, ko'pchiligi Ustrend onlayn maktabining o'quvchilari. Shu kanallarga kirib, obuna bo'lib chiqasizlar. Shunchaki obuna bo'lish emas. Obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Şey, eng oxirgi videosiga bitta like bosib, kommentariya yozasizlar. Kommentariya nimadan iborat? Xachu Samsung Galaxy S8 va telefon raqamingizni eslatib o'taman yana bir marta. Kanalga obuna bo'lasizlar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar, kanalga kirib, eng oxirgi videosiga like bosib, kommentariya yozasizlar. Xachu Samsung Galaxy S8 va telefon raqamingizni. Nima uchun buni qilishingiz kerak? Ko'pchilik shunchaki obuna bo'lib chiqyapti. YouTube platformasi bu insonlarni bot deb o'ylab, aktiv bo'lmaganligi uchun bot deb o'ylab, yana chiqarib yuboryapti kanaldan. Keyin yana ko'pchiliklar yozyapsizlar, aka biz 50 ta kanalga obuna bo'lib chiqolmayapmiz. Chunki do'stlar, obuna bo'lib chiqolmayotganingizning sababi YouTube'da limit bor. Bir kunda masalan 20 ta kanalga yoki 25 ta kanalga obuna bo'lishingizlar, limiti bor. Demak, sizlarga shunchaki 2 kun vaqt kerak bo'ladi. Birinchi kun limit 25 ta odamga obuna bo'lib chiqib yozib chiqasizlar kommentariyasini, like qo'yib, ikkinchi kun esa qolgan 25 tasiga. Bu juda ham oson. Shundagina sizlarni YouTube platformasi bot deb o'ylamaydi. Aktivni podpischik bo'lasizlar. Endi biz Samsung Galaxy S8 telefonini g'olibini qanday qilib aniqlaymiz? Demak, bu yerda ko'ryapsizlar, 51 ta kanal bu. 51 ta kanalni ko'zimni shuna yumaman, primoy efirda hammasini o'zingizlar ko'rib turasizlar. Shu 51 ta kanalni shuna o'tkazib, bittasini bosamiz. Taxminan qaysi kanal tushdan qat'iy nazar, o'sha kanalga kiramiz. Eng oxirgi videosiga o'zingizlar yozgan bo'lasizlar. Xachu Samsung Galaxy S8 va telefon raqamingizlar bo'ladi. Bunda nima qilamiz? Bunda ham ko'zim yumuq holatida o'tkazaman, bittasiga tap tanlayman. O'sha uje telefon raqami ham hammasi yozilgan bo'ladi. Telefon raqamiga telefon qilib, o'sha g'olibga telefonni topshiramiz. Bu birinchi etapi. O'ylaymanki, tushunarli. Qolgan 51 ta sponsorimizga iltimos qilib qo'ygan bo'lardimki, kanalingizga video joylamay turasiz 2 kun, 3 kun. Agar video joylasangiz, qolgan odamlar yozgani boshqa videoga bo'lib qolishi mumkin. O'sha video joylamagan paytingiz, o'sha videoda hammani kontaktlari bo'ladi, telefon raqamlari. Hammasini primoy translyatsiyada ko'rsatamiz. Shuning uchun bizni sponsorlar iltimoslarda 2-3 kun video joylamay tursanglar maqsadga muvofiq bo'lardi. Ikkinchi etapimiz esa bu samokat. Samokatda ham xuddi shuni aniqlaymiz. Uchinchi etapimiz bu avtomobil smart. Ko'pchilik aytayapti, o'zingizni tanishingizga beraverasiz bu laqatron. Hammasini do'stlar o'zingizlar primoy translyatsiyada ko'rasizlar. Men aldashdan foyda yo'q. O'zingizlar ko'rasizlar, guvohi bo'lasizlar. Mana shu telefon raqamingizni yozsanglar, Xachu Smart masalan eng oxirgi etapida Xachu Smart va telefon raqamingizni yozasizlar. 51 ta kanaldan shuni o'tkazib bittasini tanlaymiz. O'sha kanalga o'sha kanalda eng oxirgi videosini tagiga nechta odam yozgan bo'lsa, o'shalarni ichidan aniqlaymiz. Biz sponsorlarga 5000 ta obunachi va'da qilganmiz. 5000 ta bo'lmaguncha mashina o'ynamaymiz. Har birilarda imkoniyat bor. Bepul rozigrish. Shartlari juda ham oson. Kirasizlar kanalga, obuna bo'lasizlar, qo'ng'iroqcha bosib qo'yasizlar, eng oxirgi videosiga kirasizlar, bitta like qo'yib, kommentariya yozasizlar. Tamom. YouTube'da limit borligi uchun bir kun 25 ta odamga, ikkinchi kun yana 25 ta odamga qisaylar. Olam guliston. Demak, o'yinimizni boshlaymiz. Hammaga omad, yaxshi kayfiyat. Smart avtomobili yana ko'pchilik aytdi. Nech pul turadi deb. O'zingizlar Avito'ga kirib ko'rishingiz mumkin. Aynan meni smartim 2007-yillik smart narxi 350 mingdan 400 ming rublgacha. Bemalol sotib O'zbekistonga ham ketib olishingiz mumkin.
Yana bir narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Shu sizlar 51 ta obuna bo'layotgan kanallar, bu yosh kanallar. Shu bilan bir qatorda sizlar shu kanallarni qo'llab-quvvatlayotgan bo'lasizlar. Kim biladi, balki kelajakda shu ushbu kanallarning ichidan millionliklar chiqar. Kelajakda shu kanalda million podpishchik bo'ladigan insonlar chiqadi. Bu hammasini sizlar o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Qanday qilib noldan boshlab, masalan, qanaqangidir mukammal bir yaxshi blogger bo'lib chiqishini noldan ko'rasizlar. Bu o'ylaymanki, balki motivatsiya ham berar shu yosh blogerlarga. Eng muhimi yosh blogerlarni qo'llab-quvvatlanglar va obuna bo'linglar. Hammalarga yana bir marta omad tilab qolaman. Sizlar bilan Rustam Rahmonov edi. Kelgusi videoroliklarda görüşkünce hayır, aman bölün.